12 bo'ldi soat. Namuncha baqirdingiz, kenayi? Men seni akangni xotinimanmi, kenay deysan? Ha, nima dey? Xola deymi unda sizni? Men seni katta xolangmanmi, xola deysan? Menga qarang, ertaga kela qoling, charchaganga o'xshayapsiz. Men qayerdan bilaman qachon kelishini xo'jayinni? Nima bo'lyapti, Sher aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi mana bu kenayni baqirishlarini? Xo'jayinni chaqirib yotdi. Xo'jayin telefonlarni ko'tarmayapti. Men nima qilay? O amaki, kenaylamagan, xo'pmi? Bo'ldi, unda xola deyman. Aka, shundoq chiroyli qizni kenay deyapsizmi? Tabassum deng, Chehra deng, Atirgul deng. Ismingiz nima edi? Eh, gap ko'paytirmalaring. Xo'jayinga telefon qillaring, kelsin. Ismingizni so'radim. Nima aloqasi bor ismimmi? Meni ismim Majnun. Rahbar o'rniga rahbarman.